Aka deb, opa deb begonalarni o'zimga do'st tutib ko'rsatdim mehr. Oltinga teng qilib janonalarni husniga termulib topmadim huzur. Kazolarga takalluf qulluq ko'klarga ko'tarib qildim e'tirof. Hatto mansabdorni otamdan ulug' aziz deb bilganim sizga emas luf. Duo go'yim bo'lgan ota onamga men uchun bosh egib qilmadim ta'zim. Ruhim sig'magandek bo'ldi tanamga. Bu mudhish xatoni tuzatmoq lozim.